Men seni taniyman. Oilangni boqish harakatida yurgan odamsan sen. Hayotda halovat, oila, sog'lik muhim deb o'ylaysan, ammo unday emas. Hammasi pul. Insonni boshini tik tutgan, odamni odam o'rniga qo'ygan, farzandlar yuziga huzur bilan qaratadigan hammasi pul. Ha. Jahling chiqdi, ko'ryapman. Seni jahling menga ham tanish. Senga bir maslahatim, hech qachon yiqilma. Agar yiqilsang, oldingdagi hamma eshiklar yopiladi. Yo, do'st, qarindosh deganlaring hatto telefonga ham javob berishmaydi. Jarlikka qulaysan. Men bilaman, chunki ana shu jarlikka quladim. Va jarlikning eng tubida o'zim uchun qaror berdim. Bu dunyo adolatsiz, askash, qabih joy. Endi bu dunyoni o'yinlariga qarshi o'ynayman. Inson kabi yashamoqqa sening ham, mening ham haqqim bor.